Assalomu alaykum. Bugun Pastel do'konga kelganmiz. O'zimizni O'zbekiston sharoitida qiz uchun sarpaga bergan narsani men sizga narxi bilan ko'rsatib o'taman. Mana shu firma, juda eslab qoling, juda ham zo'r firma, Turkiya bo'yicha anchagina nomi ketgan firma. Shuni narxi 36 dollar. Buni har xil расцветка lari bor. Keyin mana shu ham Irina Home deydi. Buni ham ko'rsatayim buni. Mana shu modelimiz ham juda ko'p sotilyapti, yuraylik. Keyin bu firmani mana shu narsasi bor. Bu ham yaxshi ketayotgan narsa. Bu постель larimiz ko'p bu yerda, e'tibor bersangiz. Keyin yana bu yoqda o'zimizda Karajan degan firma bor. Buni modellari ham juda zo'r. Вышивка ga chekib chiqilgan. Bu Karajan firma juda zo'r, ishlatganlar bilishadi buni. Narxlari ham arzon, 42 dollar, kargosi alohida. Bir mana shu uchtasini kilosi 4 kilo 200 keladi. Kargosi bir kilosi 7,5-8 dollardan. Ручной da kargoda oladigan bo'lsangiz, unda arzonroq, 6,5, 5,5, 4,5, shunaqa atrofda boradi. Yana shunaqa narsa berishyapti ko'pincha holatda. Buni narxi 8 dollar. Ichida 6 ta bo'ladi. Joy namoz berishyapti. Ko'ring, ichida tasbihlar bo'ladi buni. Shunaqangi. Buni har xil расцветка lari bor bu yerda. Shu bersangiz bo'ladi. Oqi bor, pushtisi bor. Har xildan bor. Buni narxi 5 dollardan. Keyin mana bu sochig'imiz bor. Bu ham dastur anaqaga qo'ysangiz bo'ladi. Oshxonada ishlatsa bo'ladigan narsa, sarpoga berishyapti. Buni ham narxi 6 dollardan. Keyin yana bu yoqda arzonroq yana постель larimiz bor. Ko'ring, mana bu deydi. Juda ham zo'r, ko'p sotilayotgan narsa bu. Ko'rsatyapman sizga. Ko'ring. Narxi arzon, 15 dollardan bu. Kargosi 2 kilo 200 keladi. Keyin yana bu yerda mana shu xalatimiz bor. Bir kishilik 35 dollar. Buni ikki kishiligi bor, 55 dollar. Hozir to'qomagan ko'rsatib o'tay desam, narxlari hammasi zo'r narsa. Juda qulay keladi. Keyin buni ko'ring. Shunaqangi sandoli набор li dasturxonimiz bor. Mana. Ko'ring, sochiq. Buni kilosini точно aytolmayman, chunki bundan hali kilolab ko'rganim yo'q, olganim ham yo'q почти. Lekin sifatli, yaxshi narsa, firmaga chiqqan. Bu firma tag'in ko'p sotganmiz. Bemalol qo'rqmasdan olsangiz bo'ladigan narsalar bular. Kimga shunaqa tovarlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqing. Qo'limizdan kelganicha O'zbekistonning hamma joyiga yetkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, kuzatishda davom etinglar.